Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yurak Emre loyihasi asoschisi Sardor Rahimxon Instagram sahifasida qizi betobligini ma'lum qildi. Azizlar, orangizda duosi ijobat insonlari ko'p. Bugun sizlardan qizimning dardiga shifo so'rab duo so'rayman. Alloh mehribon, dardini bergan shifosini ham bersin, deb yozib qoldirdi u o'z Instagram sahifasida. Shundan so'ng Sardor Rahimxon yana Instagram sahifasiga post joyladi. Hammasi yaxshi. Hamma duo qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Alhamdulillah deb yozib qoldirdi. Shuningdek u dastlab onamni, so'ng o'zimni, endi qizimni hayotini saqlab qolishga sababchi klinika. Jahongir akani mana shu ishlar uchun ham Alloh ulardan rozi bo'lsin. Qani endi shunday klinikalar ko'p bo'lsa, har bir viloyatda, tumanda bo'lsa, ayniqsa bu yerdagi shifokor va jamoani haqiqiy professionallar deyman deb Aqua Medline ning suratini Instagram sahifasiga joyladi. Ko'p o'tmay Sardor Rahimxonga juda ko'pchilik negativ fikrlari bildirgan klinika haqida. Shundan so'ng u shunday yozib qoldirdi. Aqua Medline haqidagi postimga juda ko'p e'tirozlar yozibsizlar. Aksariyat juda qimmat deb yozganlar. Men dunyo kezib ham arzon va bir vaqtning o'zida ham sifatli tibbiy xizmatni ko'rmaganman. Yaxshi kiyim kiysangiz, pulni gapirmaysiz. Yaxshi uy olsangiz, pulni aytmaysiz. Yaxshi taqinchoq, avtomobil, yaxshi ovqatlarning pulini gapirmaysiz va hokazo. Nega endi eng ulug' ne'mat salomatligingiz, oilangiz joni omonligi haqida gap ketganda juda qimmat deysiz? Axir inson jonidan nima aziz bo'lishi mumkin? Ta'lim va tibbiyotga kelganda pulni qizg'onib, to'y va o'yin kulguga keraksiz orzu-havaslarga borini isrof qiladigan bo'lishdan Alloh asrasin. Ishoning azizlar, bevosita xalq ichidagi faoliyatim davomida aksariyat insonlar hayotidagi katta-katta muammolarning negizida mana shunday qarash, ta'lim va salomatlikka yuzaki qaralayotganini ko'rdim. Salomatlik va bilim olishda pul tejalmaydi. Imkon qadar eng yaxshisiga harakat qilinadi aslida. Ehtimol bu gapim kimlargadir yoqmas, ammo chekka qishloqdagi saviyasiz bir shifokorning bilar bilmas shoshib ko'zga qilingan ukol tufayli 3 yetimning onasi bir umrga ko'r bo'lib qolgani kabi qismatlar bu gapimga aniq isbot. Ana shuning uchun ham bunday klinikalar ko'p bo'lishini, hamma viloyat va tumanlarda bo'lishi juda istab bu postni qo'ygandim. Eng yomoni puling ham bo'lsa-yu, lekin sifatli tibbiy xizmatni topa olmasang, boladan analiz olmasdan, diagnostika qilmay, aniq nima kasal ekanini bilmay, og'ir-og'ir kichli dorilarni ketma-ket berib tashayotgan, og'ir ahvoldagi kasalni 4-chi qavatga yayov chiqarib yuborgan shifokorlar nazarimda o'z ishining fidoisi bergan qasamiyotiga munosib emas kamida. Inson joni bilan o'ynashib bo'lmaydi. Ana shu ma'noda yuqorida aytilgan klinikada shunday mas'uliyatni o'z jonimda sinab ko'rganim uchun yozdim. Men yomoni haqida yozmadim. E'tibor bering. Men yaxshisini maqtab yozdim. Gapim hech kimga paxta ham emas, hech kimga tanqid ham emasdi. Oilangizni asrang, farzandingiz, yaqinlar va o'zingizni salomatligingiz haqida gap ketganda iltimos arzoniga emas, imkon qadar yaxshisiga boring. Alloh panohida asrasin sizni, deb yozib qoldirdi Sardor Rahimxon o'z Instagram sahifasida. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.